Qizlar, joylar, bu двойка ni ko'ringlar chiroyliligini. Ajoyib model. Юбочка sini boshqa koftalar bilan ham kiysa bo'ladi, а кофточка sini boshqa shimli variantlar bilan kiysa ham bo'ladi. Shunaqa chiroyli, ajoyib model. Украшения larni qaranglar. Ткань ichi shunaqa благородный, yaxshi narsa, yumshoq, yengil ham, nima deydi, o'zini o'zi oqlab beradigan narsa. Качество si judayam zo'r. Razmerlari 42dan 48gacha. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlar, joylar, buni go'zalligini qaranglar. Ajoyib model, yumshoq, yengil, shunaqa chiroyli. Mana, o'rangan qizlarimizga ham zo'r, o'ramaganlarga ham chiroyli, juda chiroyli. Buni qaranglar, yenglarini qaranglar. Bundan ko'tarib qo'ysanglar ham bo'ladi, резиночка da. Mana, juda chiroyli кофточка, юбочка sini beli резиночка da и рабочий кармашка lari bor, juda ham chiroyli. Кофточка sini qaranglar, orqalari qanaqa chiroyli, ajoyib model. Пуговица lar hammasi рабочий. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Razmerlari 42dan 48gacha, kelinglar. Qizlar, jonlar, buni qaranglar, go'zalligini qaranglar. Bu libosi ajoyib model, юбка брюки, shunaqa chiroyli, judayam chiroyli, ajoyib. Mana, eninglarda yo'qdek turadi. Materialichi o'zini oqlab beradigan narsa. Ana, yillar mobaynida kiysa ham hech narsa bo'lmaydi. Качество zo'r, judayam chiroyli. Buni katta razmeri ham bor, kichkinasi ham bor, 44dan 50gacha, 50dan 56gacha. Ajoyib modellarimiz judayam ko'p. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlar, jonlar, juda go'zal model, qaranglar. Тройка kiyganda shunaqa yumshoq, badanga yoqadigan narsa, muzdekkina тройка. Qaranglar, кофточка sini oldicha anaqa, nima deydi, ХБшка, satin aralash, orqasi трикотажный, qo'linglar bemalol harakatlanadi кофточка sini. А ustidagi пиджачок shunaqa chiroyli, tortib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana, orqasida шнурочек qilishgan. Юбка sini beli резиночка da и рабочий кармашка lari bor. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz hammanglarni. Qizlar, joylar, двойка. Man ichidan маечка kiyib oldim. Mana bu юбочка si ХБшка, yumshoq, yengil, рабочий кармашка lari bor, beli резиночка da, кофточка si лён. Qizlar, buni kardigan qilib kiysanglar ham bo'ladi, маечка lar bilan oldini ochib yursa ham judayam chiroyli. Кармашка lari bor, shunaqa yengil, ko'tarib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana, ajoyib model, juda chiroyli. Razmerlari 42dan 48gacha. Man eng kichigini kiyib ko'rsatdim. Qizlar, joylar, тройка, yumshoq, yengil, badanga yoqadigan narsa, judayam ajoyib. Materialichi qaranglar, qizlar, buni printlarini qaranglar, shunaqa chiroyli qilingan. Buni qaranglar, украшения larini, judayam chiroyli. Razmerlari 42dan 48gacha. Eng kichik razmerni kiyib ko'rsatdim. Shunaqa chiroyli modellarimiz judayam ko'p, kelinglar. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli двойка, qaranglar, kiyganda zo'r turadi. Рабочий кармашка lari bor юбочка sida, beli резиночка da. Man кофточка ni ichkariga kirgizib, заправить qilib oldim, shunaqa tushirib qo'ydim. Mana, украшения larni qaranglar, yenglari shunaqa chiroyli, ajoyib model. Qizlar, razmerlari 42dan 48gacha. Man 42 razmerni kiyib ko'rsatdim. Kelinglar, hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Joylar, двойка, qaranglar chiroyliligini. Buni boshqa rangi ham bor. Итальянский штапель, yumshoq. Украшения larni qaranglar, juda chiroyli, badanga yoqadigan narsa. Buni qaranglar, пуговица larini, ajoyib. Yengini qaranglar, shunaqa chiroyli model. Юбочка sini рабочий кармашка lari bor, beli резиночка da. Buni xohlasanglar, заправить qilsanglar bo'ladi. Man shunaqa tushirib qo'ydim, lekin judayam chiroyli, yuvdek turadi. Mana, kim davlat ishida ishlasa, hamma joyga kiysa bo'ladigan narsa. Go'zalligini qaranglar. Пояс taqib olsanglar ham bo'ladi, man taqmasdan ko'rsatdim. Judayam chiroyli modellarimiz ko'p, kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Bu kiyimni chiroyliligini ko'ring, go'zalligini ko'ring. Kofta yubka, shunaqa chiroyli, итальянский кружева lar bilan bezak berilgan, badanga yoqadigan, yumshoq, натуральный. Bir tomonida nima, кармашка si bor ekan. Юбочка ni beli резиночка da, oldida shunaqa пуговица lar bilan bezak berilgan, juda chiroyli. Mana, kim shunaqa stilda kiyinishni xohlasa, kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutamiz. Заказ beringlar, obuna bo'linglar, layk bosib, самолётик larni yuborib qo'yinglar o'rtog'inglarga. Hammanglarni kutib qolamiz. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Yumshoq, yengil, воздушный. Buchi итальянский shifonda, ichidagi ham подклад i ham натуральный. ХБшка judayam chiroyli. Юбочка sini qaranglar. Beli резиночка da, shunaqa chiroyli, shunaqa badanga yoqadigan zo'r narsa. Muntoshlarni qaranglar, yonib turishini qaranglar. Ajoyib model. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Kim shunaqa stilda kiyinsa, kelinglar. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolaman. Qizlarjonlar, buni go'zalligini ko'ringlar. Juda chiroyli, ajoyib model. Buni qaranglar. Yengil, yo'qda итальянский штапель, ichi ham натуральный. Mana shunaqa украшение berilgan. Mayda toshchalar bilan. Buni qaranglar. Juda chiroyli. Юбочка si плиссировка da, lekin sizlarga объем bermaydi mana. Yo'qdek turadi eninglarda. Ajoyib model. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz.